Avgust oyida tug'ilganlarni deyarli hammasi tavakkalchi bo'lishadi. Ular o'zlariga juda ishonishadi. Bu insonlar boshqalarni boshqarishni xush ko'radi. Odamlar oldida o'z fikrini oshkora aytishdan umuman uyalishmaydi. Avgust oyida tug'ilgan insonlar ularga qilingan har qanday yomonlikka yomonlik bilan javob qaytarishadi. Ularda kechirish yoki unutish degan narsalarni o'zi yo'q. Bu insonlar har qanday davrlarda o'zini ko'rsata oladi va har qanday gapni to'g'ridan to'g'ri odamni yuziga ayta oladi. Birovni kamchiligini juda kam izlaydi, lekin o'zini kamchiliklarini doim to'g'rilab borishga harakat qilishadi. Bu insonlar hayotda o'ta ishonuvchan insonlar bo'lib, ko'pincha aldanib qolishadi, lekin shunga qaramay ular hayotda anchagina omadli insonlar hisoblanishadi. Ular boshqalarga qaraganda sevgiga kuchliroq berilishadi, ammo o'zlarini telbalarcha tutishdan tiyiladilar. Avgust oyida tug'ilgan insonlar bir so'zli va qat'iyatli insonlardir. Likey